Hammaga assalomu alaykum. Hozir Durdona opamni studiyalarga keldim. Bu mani doim. Bugun съёмка uchun makiyaj qilamiz. Postini kutinglar. Makiyajni qanaqa qilamiz? Kelib Ko'proq qo'ymasangiz bo'ladi. Ha, nudovyroq, европейскийroq bo'lsa-da. Zo'r yurasan qo'shiladi. Lekin varikozlar chiqib ketadi. To'g'ri. Boshlanadimi? O'zimcha 2 soat nimaga ustiga ikkiga. Ozgina блеск bo'lsinmi? Ozgina. Блеск bo'lsin, a? Я в салоне. Men to'y, xudo xohlasa. Съёмка deb. Mana shu jarayonni yoqtirmayman. Hammasini ochib qo'yaman, mana shu kiprik qo'yish jarayonini yoqtirmayman. Farg'onada yotqizib olib, o'zlari ham o'tirib olishadi. Lekin Işte o'qishni boshlaydi заочно. Man taksida borib kelmayman, o'zim borib kelaman deb. Ishon. Sparkimni sevaman haligi. Turadi. Qo'msayman o'sha Sparkimni. Yo'q, hozir. Hozir boshqa mashinadaman. Yaxshimi? Zo'r. Men sochimga Rahmat, Durdona opa, kattakon o'zim xohlagandek, doimgidek bu прям идеально.